Mana masjidimda buyog'im umuman ishlamagan. 10 kun yotdim. Uni ota onam biladi. Mana shu tabiblarga ishonib, ilon zahrini jo'natdi 5-10 yil oldin. Rosa qiynalgandim o'sha payt. Shundan keyin bu kuchayib, kuchayib, kuchayib boraverdi shu paytgacha. Mana shu положение ga kelib qolgandan keyin ilojim yo'q. O'zingiz mana chiroyli qilib davolab qo'ydingiz, aka, boringizga shukur. Hali chayon zahri jo'natadigani ham bor, siz ilon zahrini. Proktologiya, mana shu operatsiyalar narkoz bilan qilinadi, ya'ni beldan muzlatiladi. Bemor operatsiyadan keyin 10 soat, 12 soat yotadi faqat. Endi noqulayda, chunki oyoq ishlamaydi, boshqa. Bizada endi shu narsani ancha rivojlantirdikda, mahalliy o'sha ko'chingizni o'zini muzlatib turib, xuddi sizga qilganday qilib operatsiya qilamiz. Buni qanaqa og'irlikda keladi, zo'rg'a yurib kelasiz, lekin bemalol yurib chiqasiz. Qulayligi shunda, operatsiyadan keyin bemalol yurib chiqasiz, narkoz yo'q. Endi ko'pchilik o'shanday bo'lsa ham, narkozdasan baribir deb nima qiladi, lekin mana operatsiyadan keyin уже 1,5 kun o'tdi, Xudo xohlasa, og'riq yo'qku endi. Hojat paytida lekin baribir ozma oz bir haftacha achishishlar bo'lishi mumkin, endi hammani organizmiga bog'liq holatda. Bir hafta, 10 kunida u ham o'tib ketadi. Boringizga shukur, Shermuhammad aka, nima deymiz? Mana kecha juda qiyin ahvolda kelib, operatsiyalarga olib kirdingiz. Mana to'rtinchi bosqichli gemoroyni ham yengib yubordik, aka. Operatsiyalardan zo'r chiqdik. Mana soppa sog', zo'r chiqdikda, aka. Onadan tug'ilganday bo'lib qoldik. Xudoga shukur. Bemorimiz kechqurun 10da kelib qoldilar, juda kuchli gemoroy, tromboz asorati bilan. Gemoroyni shunaqa asorati bor, eng og'irlik asorati o'sha tromboz berishi. Именно yo ich ko'p ketganda, yo ich qotib, qattiq kuchanganda gemoroy tomirlari maksimal darajada qotib chiqib qoladida, kuchli og'riq beradi. Va bemorimiz ham xuddi shunaqa holatda, juda kuchli og'riq bilan yurolmay, o'rtoqlar ko'tarib kelishdi desa ham bo'ladi bemalol. Operatsiyadan keyin уже bir kundan keyin, даже 1,5 sutkadan keyingi ahvollar. Ahvolimiz zo'r. Na тренировка qila oldik, na boshqa qila oldik. Bu azobi yomon ekan. Azoblardan, operatsiyalardan inson omon chiqib, onadan tug'ilganday bo'lib qoldik. Mana otasiga ming rahmat doktorimizni, Shermuhammad akani. Shunaqa daraja mana soppa sog'miz, yuraklargacha даже нагрузка berib yubordi. Og'riqlari tasvirlab berolmaydi, odamni o'zidan o'tayotganini o'zi biladi. Operatsiyani shu zahoti shundoq qilib, operatsiyadan shundoq chiqdik, zo'r holatda уже yuribmiz. Og'riq yo'q, mana achishish turib, mana bemalol harakat. Тренировка desa, тренировка, mana zalga ham endi chiqaveramiz. Harakatlarimiz zo'r, четкий hammasi. Mana Allohga shukur, hammasi zo'r. Rahmat doktorlarga. Gemoroy yoki shunaqa kasalliklar, трещина, свищ bezovta qilyaptimi, albatta kimdir sizni ko'tarib kelguncha yurmang. Vaqtliroq albatta uchrashing va davolaning bu kasallikdan. Osonlik bilan qutulish kerak ekan. Man bu 10 yil, 15 yil bo'ldi, bu sekin sekin paydo bo'ldi, sekin sekin ye og'riqlar bo'ldi, boshqa bo'ldi, qonash bo'ldi, u bo'ldi, bu bo'ldi. Qatdan topamiz doktor, boshqa, qiziqib qiziqib Shermuhammad aka bilan Instagramda tanishib, mana zo'r, Allohga shukur, hammasi zo'r. Qo'rqish umuman kerak emas ekan, вообще ideal hammasi. Doktorlarni qo'li dard ko'rmasin, barcha shifokorlarimiz, yaxshi insonlar ko'payaversin O'zbekistonimizda. Hammaga rahmat от души. Shermuhammad aka, от души, akajon, rahmat, sog' bo'ling, baxtimizga. Rahmat.